Ha, uddalasa bo'lar ekan. Va eng e'tiborli jihati shundaki, 5 yil avval 2030 yilgacha 2 gigavatlik quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurishni maqsad qilgan bo'lsak, O'zbekiston yetakchisi o'z islohotlar dasturi bilan investorlarning ishonchi va mehrini qozondi. Natijada 2030 yilgacha 20 gigavat quvvatga ega yashil loyihalar paketi ishga tushirish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Bu kamida har bir hududning o'z quyosh va shamol elektr stansiyalari bo'ladi degani. Va endi biz yashil energiyani eksport qilish haqida o'ylayapmiz. Eksport qilganda ham olis Yevropaga. Bu shunchaki yaxshi niyatda aytilgan gaplar emas, reallikka ko'chayotgan mega loyiha. Ya'ni 13 noyabr kuni COP29 sammiti doirasida O'zbekiston, Qozog'iston va Ozarbayjon o'rtasida yashil energiyani rivojlantirish va uzatish sohasida strategik sheriklik to'g'risidagi bitim imzolandi. Unda O'zbekiston yetakchisi qayta tiklanuvchi energiya iqtisodiy maqsad emas, balki kelajakka qo'shilayotgan hissa, kelgusida avlodlar oldidagi mas'uliyat tuyg'usining natijasi ekanligini ta'kidladi. Shuningdek, loyihaning ekologik ahamiyatini alohida qayd etib o'tdi. Uzatiladigan energiya bu shamol va quyosh energiyasi bo'lib, qayta tiklanadigan va toza manba hisoblanadi. Hamda iqlimga ta'sirini yumshatish imkonini beradi. Shu bois 3 mamlakat rahbari ham bu bitimni tarixiy voqea sifatida baholadi. Davlatimiz rahbarining shu marosimdagi so'zlaridan iqtibos keltiramiz. Biz birgalikda yangi Yevropa yashil energetika yo'lagiga asos solyapmiz. Bu tarixiy voqelik. Ushbu loyiha realizatsiyasining iqtisodiy ta'sirini mamlakatlarimiz his qiladi. Minglab ish o'rinlari yaratiladi. Eng asosiy natija bu, xalqlarimiz turmush darajasi oshadi. Oldimizda ushbu loyihani amalga oshirishni tezlashtirish bo'yicha qator muhim vazifalar turibdi. Bu qo'shma korxonani tashkil etish, texnik iqtisodiy asoslarini ishlab chiqish, moliyalashtirish manbalari va tender masalalarini kelishib olish. Ushbu jarayonlarni imkon qadar jadallashtirishimiz kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Xuddi shu mavzuda suhbatlashish, ushbu tarixiy jarayonning ahamiyatini tushuntirib berish uchun Energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudovni studiyamizga taklif qilganmiz. Dastlabki savolimiz, COP29 sammiti doirasida O'zbekiston, Qozog'iston va Ozarbayjon o'rtasida yashil energiyani rivojlantirish va uzatish sohasida strategik sheriklik to'g'risidagi bitim imzolandi. Ushbu bitim qaysi jihatlar bilan tarixiy? Tarixiyligi, bu birinchi marta shunday masofaga shuncha hududlar birlashib birga ishlashi. Agarda O'zbekiston hozirgi kunda Markaziy Osiyodagi yagona energiya zanjirida ishlayotgan bo'lib, barcha qo'shnilarimiz bilan o'zaro elektr energiyada tovar ayirboshlash, tranzitda amalga oshirayotgan bo'lsak, bu yangi bosqichga olib chiqibdi. Qanday yangi bosqich bu? Markaziy Osiyo hududini, Janubiy Kavkaz davlatlarini o'zaro kabel orqali birlashtirib, Yevropa ittifoqiga elektr energiya yetkazib berish loyihasi prezidentimizni ilgari surgan tashabbuslarni amaldagi ijrosi desa bo'ladi. Ya'ni avvalambor qo'shnilar bilan do'stona strategik hamkorlik o'rnatilganligi, endi hududlararo yashil energetika sohasida hamkorlikni kuchaytirish, hududda yangi yashil energiya loyihalarini amalga oshirish imkoniyatini. Bu birinchisi. Ikkinchidan, albatta bu yangi texnologiyani olib kelish. Uchinchidan, kadr salohiyat va albatta bu qo'shimcha daromad, qo'shimcha eksport potensiali. Yana bir ahamiyatligi, naqadar qiziqish yuqoriligi, buni kelajagi borligiga yaqqol isboti, loyihani boshlanish haqida e'lon qilingandan dastlabki kunlardan juda ko'p davlatlar, juda ko'p xalqaro moliya tashkilotlari ushbu loyihaga qiziqish bildirishyapti. Hattoki prezidentlarimiz asosiy kelishuv imzolashgandan keyin biz yo'l xaritasini 4 davlat energetika vazirliklari, bu O'zbekiston, Qozog'iston, Ozarbayjon energetika vazirliklari hamda Saudiya Arabistonining energetika vaziri ishtirokida biz amaliy yo'l xaritasini imzoladik. Ya'ni Saudiya Arabistonining yetakchi kompaniyalari ushbu loyihaga ham ulushdor sifatida, ham texnologik partner sifatida kirishga hozirdan qiziqish bildirishdi va tegishli biz hujjatlarni ular ishtirokida imzoladik. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan masala, bu eksport qachon boshlanadi va bunga O'zbekiston resurslari bormi? Buni ahamiyatligi shuki, birinchidan ushbu loyiha uchun alohida umuman O'zbekiston energiya tizimiga ichki iste'mol, ichki narsalarga ta'sir qilmagan holda alohida generatsiya obyektlari quriladi. Ya'ni ust yurt hududida
to'g'ridan to'g'ri xorijiy investorlar ishtirokida O'zbekiston elektr energetika tizimiga ulanmagan holda mustaqil ravishda generatsiya qilib Yevropaga yetkazib beradigan alohida generatsiya obyektlari quriladi. Hozirgi kunda biz Italiyaning CESI degan yetakchi kompaniyasi bilan birgalikda dastlabki texnik iqtisodiy asosnoma ishlab chiqarishni boshladik. Keyingi yilda ushbu hujjatlarni kelishuvi, moliyaviy manbalarni hal qilish, pudratchilarni aniqlash, ya'ni ko'proq texnik hujjatlar bo'yicha ishlab 26-27 yillarda qurilish ishlarini boshlash rejalashtirilgan. Prezidentlarimizni talabchanligini inobatga olib, men o'ylaymanki, buni ertaroq ham qilish imkoniyati bor, lekin dastlabki reja bu 2028-30 yillarga borib amalga oshirish ko'zda tutilgan. Demak, mamlakatda ichki iste'molga umuman ta'sir qilmaydi. Umuman ta'sir qilmaydi, chunki 2030 yilga borib 130 milliard kilovatsoatdan ortiq ishlab chiqarish rejalashtirgan bo'lsak, bu loyiha uchun umuman yangi generatsiyasi quriladi va bizni tizimga ta'sir qilmaydi. Yana bir narsani aytib o'tish kerakki, Dubayda bo'lib o'tgan COP28 da hamma davlatlar belgilab olganki, yashil transformatsiyaga, qayta tiklanuvchan manbalarga 2030 yilga borib 3 barobarga investitsiyani oshirish vazifasi majburiyatli olingan. Xalqaro hamjamiyatni e'tirofi biz bu yo'nalishda juda katta qadamni tashladik. Agarda 2023 yilda $1.3 billion to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya shu yo'nalishga o'zlashtirilgan bo'lsa, joriy yil yakuni bilan bu $1.6 billion oshadi. 2030 yilga borib biz 20 gigavatdan ortiq quvvatlarni ishga tushirish hisobiga $11 billion atrofida investitsiya o'zlashtirish rejalashtirilgan. Ya'ni 30 yilgacha hamma davlat agar 3 karra oshirish rejalashtirgan bo'lsa, biz 1 yil ichida erishdik. Har bir yirik loyihalarni kelishuvi imzolanishidan tortib, qurilishini boshlanishi va ishga tushgungacha prezidentimizni alohida e'tiborlarda va nazoratda. Davlatimiz rahbari o'zlari shu kompaniya rahbarlarini, mutaxassislarni qabul qilib, ishda bo'lgan masalalarga yechim topib berishlari jadal sur'atlarda amalga oshirish imkoniyatini beryapti. 10 yil oldin yashil energetika masalasi umuman begona mavzu edi O'zbekiston uchun. Kichkina-kichkina quvvatlarni aytmasak, masalan, lekin bunaqa katta quvvatlar, mega loyihalarni tasavvur qilishimiz ham mumkinmasdi va bugun masalan, hattoki shamol parraklarini O'zbekistonda ishlab chiqarish loyihalari yo'lga qo'yilyapti. Mana shunaqa bir katta klasterga ham aylanyapti deya olamizmi? Bizga birinchi kundan prezidentimiz ushbu loyihalardan amalga oshirishda mahalliylashtirishga, mahalliylashtirish deganda mahalliy mutaxassislarni ishtirok etish, mahalliy servislarni ishtirok etish va mahalliy mahsulotlarni ishtirok etish bo'yicha aniq vazifalar belgilagandilar va mana hozirgi kunda kabel mahsulotlarini mana barcha amalga oshirilayotgan loyihalarda deyarli 70%ga yetkizdik. Endi yanada murakkabroq bo'lgan texnologik uskunalar bu shu parraklarni u deyarli havoni olib kelish deganda uzoq masofadan juda katta xarajatlar bilan va hozirgi kunda o'sha Navoiyda, Qoraqalpog'istonda Xitoyning Envision, Sunny Renewable, Goldwind, Sinovin degan kompaniyalar bilan o'sha mahalliylashtirish bo'yicha kelishuvlarga imzolaganmiz va bosqichma-bosqich birinchi tayanchlarini, keyin o'sha parraklarini hammasini O'zbekistonda mahalliylashtirib ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Baribir qoyil qolish kerak, Jo'rabek aka, va bunaqa loyihalarni tushimizga ham kirmagan loyihalar-ku bular. Shuncha katta miqdorda kompaniyalar investitsiya olib kelayotgani buni mutaxassis sifatida o'zingiz hech o'ylab ko'rganmisiz? Oldin tasavvur ham qilmaganmiz. Birinchidan energetik reformalar boshlangandi. Bu yo'nalishlarga prezidentimiz alohida urg'u berib, buni jadallashtirish topshirig'ini berganlarda boshida qiynalganmiz, tushunmaganmiz. Lekin sharoit yaratib bergan 20 gigavatli loyihalar paketi to'liq shakllantirilgan, hammasi ketyapti. Investorlarimiz Yaponiyadan, Xitoydan, Birlashgan Arab Amirliklari, Qatar, Saudiya Arabiya, Fransiya, Germaniya butun dunyodan ishtirok etayotgan eng yetakchi kompaniyalar. O'sha davlatlarning, o'sha kompaniyalarning O'zbekistonda bo'layotgan islohotga ishonganligi. Prezidentimiz olib borayotgan siyosat, aniq strategiya, aniq bir vision deydi-ku, qabul qilinganligi va albatta O'zbekistondagi barqaror o'sish, bu demografik tarafdan aholi o'sishi, ikkinchi tarafdan iqtisodiyot o'sishi, ya'ni bozor mavjudligi ushbu kompaniyalarni O'zbekistonga investitsiya kirishiga zamin bo'ldi. Yana yashil yo'lak haqida. Yashil yo'lak, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yashil energiyani Yevropaga eksport qilish loyihasi ham shubhasiz davlatimiz rahbarining uzoqni ko'zlab olib borayotgan siyosati natijasi albatta. Va dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, Kaspiy hamda Qora dengizdan Yevropaga, xususan Ruminiya va Vengriyaga 4 gigavatlik
Ozarbayjon Gruziya yo'nalishi yordamida Turkiyaga 1 gigavatt hajmdagi yashil energiya eksport qilinadi. Shu tariqa Markaziy Osiyo, Kavkaz va Yevropa mintaqalari bog'lanadi. O'zbekistonda yashil energiya ishlab chiqarib, uni Yevropaga eksport qilishga hozirlanayotgan global kompaniyalardan biri bu Aqua Power. Hamkasbimiz Sarvinoz Ibrohimova dunyo brendining O'zbekistondagi rahbari Jon Zaidi bilan suhbatlashdi. Uning fikricha mamlakatimiz yashil energetikaga o'tish sur'atida o'ziga xos rekordchi. Ekspertning boshqa muhim fikrlarini suhbat orqali bilib olasiz. COP29 summit. Bilamiz, COP29 summiti doirasida O'zbekiston, Qozog'iston va Ozarbayjon o'rtasida yashil energiyani rivojlantirish va uzatish sohasida strategik sheriklik to'g'risidagi bitim imzolandi. Maqsad tarixiy voqealik. Markaziy Osiyodan Yevropaga yashil energiyani yetkazib berish. Siz soha mutaxassis sifatida ilk bor O'zbekistonda ish boshlaganingizda buni tasavvur qilganmidingiz? Did you imagine such reality like 5 or 6 years ago? Not, absolutely not. I don't think anybody could have imagine that kind of gigawatts going from Central Asia all the way to Europe. This absolut yo'q. Nafaqat men, hech kim bunday katta gigavattdagi energiya Markaziy Osiyodan Yevropaga uzatilishini tasavvur qila olmagan. Endi esa O'zbekistonning qayta tiklanadigan energiya manbalarini va uni Yevropagacha yetkazish imkoniyatlarining qanchalik katta ekanligini chin ma'noda tushunib yetdik. Uchala mamlakat kuchlarini birlashtirsa, bu nafaqat mintaqaning energetik xavfsizligi uchun, balki umumiy strategiyamizning bir qismi va COP29 ning asosiy mavzusi bo'lgan karbonsizlashtirish maqsadlariga erishish yo'lida ham juda foydali bo'ladi. Decarbonization, which is part of our, you know, overall strategy and being the main theme for the COP29, and Uzbekistan is going to be a key player in helping making sure that this export happens to Europe. O'zbekiston yashil energiyaning Yevropaga eksportida muhim o'rin tutadi. Uzatiladigan energiyaning asosiy manbai ham shubhasiz O'zbekiston. Bu juda katta loyiha. Biz ham ushbu jarayonning bir qismi ekanligimizdan g'oyat mamnunmiz. In energy transition, especially in renewables, I think in my personal opinion, the president's role is very very key. Energiya yetkazishda, ayniqsa qayta tiklanadigan energiya manbalari eksportida prezidentning roli juda muhim ahamiyatga ega. U O'zbekistonni boshqalarga o'rnak qilib ko'rsatishimizning asosiy sababchisi. Juda past ko'rsatkichdan 40% muqobil energiya manbalariga ega bo'lish, kelajakda bundan ham yuqori natijaga erishish. Davlatingiz boshqa mamlakatlarga buning imkonli ekanini ko'rsatib qo'ydi. Bu ham uzoqni ko'zlab qilingan siyosat natijasi. Sammitdagilar ham shuni anglashdiki, maqsadga erishishdan oldin aniq marrani belgilab olish kerak. Xuddi O'zbekistondek sizda investitsiya uchun munosib muhit mavjud. Barchani mamlakatingizga jalb qilyapsiz, aniq rejalar, muayyan dastur ustida ishlayapsiz va ishonchim komilki, bu tez orada ish beradi. I think it's just a matter of time that it will start working. Uzbekistan did a huge, you know, role. The amount of people who when we went to the pavilion itself, you know, it was really nice to see. O'zbekiston bu summitda muhim rol o'ynadi. Pavilyonning o'zidagi odamlar soni buni aytib turibdi. Hayratlanarli edi. Kelganlarning ko'pchiligi O'zbekistonda nimalar bo'layotganini, muqobil energiyaga o'tish qanday sodir bo'layotganini bilishga juda qiziqishdi. Bu prezidentning nutqida o'z tasdig'ini topdi va boshqalarda katta ishonch uyg'otdi. O'zbekiston erishayotgan natijani barchaga namoyish etdi. Boshqa investorlar, biz bilan ishlaydigan hamkorlar O'zbekiston va uning yashil energiyaga o'tish yo'li haqida nihoyatda ijobiy fikr bildirishmoqda. When we meet other investors or other partners which we work with, they all feel very positive about Uzbekistan and the way we are moving towards the green energy transition. Uzbekistan has achieved this result short period of time. O'zbekiston bu natijalarga juda qisqa fursatda erishdi deb ayta olamizmi? Very short period of time, and I think this is amazing story because a lot of you sit down and say, well, how come that quickly? Ha, juda qisqa muddatda, menimcha bu juda ajoyib natija. Ko'pchilik qiziqadi, qanday bunchalik tez deb. Bu yerda iroda, ya'ni prezidentning siyosiy irodasi turibdi. U barcha masalalarga munosib yechim topyapti. Davlat bizga sharoit yaratib, ishonch bildiryaptiki, biz ham bu imkoniyatlarga javoban yashil sanoatga o'z hissamizni qo'shamiz. Mamlakatga yanada ko'proq investorlarni jalb qilamiz. O'zbekiston has set the pace now.
yashil energiyaga o'tish sur'atida O'zbekiston rekord o'rnatdi desak ham bo'ladi. Bir emas, o'nlab mega loyihalar amalga oshirilyapti. Yangi texnologiyalar joriy etilmoqda. Tezlik va masshtab ikkalasi ham juda muhim. O'zbekiston bu borada 2 karra g'olib. Speed and scale both are very important and I think Uzbekistan, you know, it's a double winning.